teng tomonli uchburchakka ichki ctizilgan aylana radusini topamiz teng tomonli degani uning barcha tomonlari uzunliklari bir xil ya'ni muntazam uchburchak mana bu uchburchak berilgan bu tomon uzunligi a bo'ladigan bo'lsa bu ham a bu ham a ga teng bo'ladi mana o'rinish nuqtalarini belgilab qo'yamiz buni radiusini topishni mana man aylana markazi bo'ladigan bo'lsa mana radius uzunligini topishimiz kerak bo'ladi Radius uzunlik Keyin mana shuni tutashtiraylik nima hosil bo'ldi? biz muntazam uchburchakning har bir burchagi oltmish gradusda ekanligini bilamiz chunki uning barcha burchaklari teng bo'ladi bundan uchga teng bo'ladigan bo'lsak bir yuz saksonnin oltmish gradusdan bo'lib qoladi va aytgan edik edek uchburchakni ichki tizilga aylana markazi kesish nuqtadan yotadi ya'ni mana üç bu nuqta mana bu chiziq aniqrog'i mana shu burchak uchun besektritsa bo'lib turibdi mana shu burchak uchun demak brs bo'ladigan bo'lsa bu burchakni teng ikkiga bo'ladigan oltmishni yarmi esa bu o'ttiz gradus demak mana bu burchagimiz o'ttiz gradus bo'lyapti mana shu o'ttiz gradusga teng aytgan edik mana bu avom shunday tuslashtirib yuboradigan bo'lsak nima bo'ladi bu tam mediana ham balandlik ham betressa bo'ladi ya'ni asosni teng ikkiga bo'ladi bu abga bo'ladigan bo'lsa bu a, bu, a taqsim ikkiga bu ham a taqsim ikkiga teng bo'ladi ana endi mana bu uchburchakka qaraymiz mana shu uchburchakda qanaqa uchburchak hosil bo'ldi to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ldi mana shu to'g'ri burchakli uchburchakda tangens o'ttizning qiymatini topaylik keling tangens o'ttizni qiymatini topamiz tangens 30 dərəcəsinin qiymətini tapaq. Nə olar? Qarşı tərəf katetini yopuşğun katetə nisbəti. Qarşı tərəf bu yerdə radius bu deyildi. R yopuşğun katet disə a/2, a/2. a/ 2 bo'ladi Ana R er, ni no topishimiz mumkin bu a taqsim ikki ko'paytirilgan tangens 30 gradus bo'ladi tangens 30 gradus nima uh, degani qanday de topishimiz mumkin uh, bu a taqsim ikki tangens degani sinus taqsim kosinus hozir bir taqsim ilzlovch bo'ladi keltirib il chiqarishimiz hm mumkin agarda tangens qiymatini bilmaganmiz. ya'ni tangens bu sinus 30 taqsim kosinus o'ttiz degan ma'noni bildiradi kosinus uh, 30 a taqsim ikki ko'paytirilgan sinus 30 bu 1 taqsim ga teng a kosinus 30 esa ildiz 3 taqsim ikki mana 1 taqsim lar qisqarib ketib bir taqsim ildiz 3 qoladi ya'ni 1 taqsim ildiz 3 bo'ladigan bo'lsa bu a taqsim ikki ildizda uch bo'lyapti demak radius barobar ekan a taqsim ikki ildizda uch ekan a taqsim ikki ildizda uch ya'ni uchburchak tomonini 2 ko'paytirilgan ildizda ga bo'lish yetarli bo'lar ekan. keling buni hozir boshqacha ko'rinishda ham yozishimiz mumkin ya'ni qanday mana biz muntazam uchburchak bor bizda bitta balandlik tushirildi mana balandlik h balandlik tushirildi bu nimaga teng bu aga teng bo'ladi bo'lchi a taqsim ikkiga bo'ladi pifagor teoremasini shu yerda qo'llaydigan bo'lsak a ning kvadrati teng bo'ladi h ning kvadrati qo'shilgan a taqsim ikkining kvadrati ya'ni a kvadrati taqsim to'rt bo'ladi bu yerdan h ni topishim mumkin a kvadratdan ayirishim kerak a kvadrat taqsim to'rtni uch a kvadrat taqsim to'rt bo'ladi va shuni ildizdan chiqarishim kerak bo'ladi chunki hash kvadrati shunga teng bo'ladi buni ildizdan chiqaradigan bo'lsam ildizda uch a taqsim ikkiga teng bo'ladi h barobar ekan ildizda uch a taqsim ikkiga bundan keling a ni topib olaylik a barobar ikki h taqsim ildizda uchgakan ikki hash taqsim ildizda uch a barobar ikki h taqsim ildizda uch ekan buni nima uchun topdim endi mana bu an yerda ani o'rniga qo'yib yuboradigan bo'lsam ikki h taqsim ildizda uch taqsim ikki ildizd uch ya'ni ikki ildizda uch bo'ladi mana bu ildizd uchni ildiz uchga ko'paytirishim mumkin mana bu ikkilar qisqarib ketadi mana bu ildizda uchni ildiz uchga ko'paytirsam uch bo'ladi ya'ni h taqsim uch mana boshqa formulasi ham deyishimiz mumkin r barobar ekan h taqsim uch ya'ni uchburchak balandligini uchdan bir qismi unga ichki chizilgan aylana radiusi uzunligiga teng bo'lar ekan mana bu formula ham o'rinli ya'ni bu tomonga ko'ra topish uchburchak uzu, tomoni uzunligi a ga teng bo'lsa mana bu a ga teng bo'lsa uchburchak balandligi uzunligi h ga teng bo'lsa uni uchga teng bo'ladigan bo'lsak unga ichki tizilgan aylana radiusining qiymati kelib chiqar ekan bu demak teng tomonli uchburchakka ichki tizilgan aylana radiusini topish formulasi edi demak keyingi darsimizda har bir uchburchak turiga ya'ni teng yonli to'g'ri burchakli turli tomonli va teng tomonli uchburchakka doir e, misollar ko'radigan bo'lsak formulalarning bari esda qolib ketadi